Assalomu alaykum, Shoh 91 kanali a'zolari. Navbatdagi temir qafaslarimiz tayyor bo'lib, обзор ini sizlar bilan ko'ramiz. Qafasimiz tovuqlar uchun uzunligi 3 metr, tuxumdoni hisobi bilan 380 общий. Eniga 1.20 ni o'z ichiga oladi, balandligi esa oyog'ini tomini uchigacha 1.70 santimetrga ajratilgan, o'rtasidan bo'lingan, ikki xonaga ajratilgan. Eshiklari profildan bo'lgan, ichiga odam kirsa bemalol ko'taradi. Mana qafasimiz va qo'noqlari ham yetarli darajada. Xo'p, tuxumlash xonalarini yoniga qilganmiz, роддом larni. Mana bu yerdan tuxumini olib foydalanish mumkin. O'rtasidan bo'lib qo'yilgan, mana bu yerdan tuxumini olib, tovuq tuxumlaganda ochib foydalanish mumkin. U tomoniga ham xuddi shu narsani o'rnatganmiz va don idishlariga yuzlanamiz. Juda ham chiroyli, mana baquvvat holatda, oxirlari ham keng holatda. Bu yerga ovqatlarni solamiz va yopib qo'yamiz, mana ochilmaydi. Bu yoqdan mushuk pushuklar ovqatiga xalaqit qilmaydi. Mana bu yerlarga нержавейка larni qo'lbola qilib qo'yganmiz. Oyoqlarini gullariga ham, naqshlariga ham e'tibor berasizlar. Bu qafasimiz temir угольный dan bo'lgan, yollari esa MDF bilan, orqalarini ham MDF bilan o'radik, bitkana bosmaydi tovuqlarga. Oldilariga mana слив lar, лоток larni qo'yganmiz, suvi doniga tushmay, chekkaga oqib tushib ketish uchun. Qafasimizni заказ ga tayyorlab berdik, 4 million so'mga tayyorlab berdik. Mana bu yerda esa katta ishqibozlar uchun mana juda ham chiroyli holatda, keng holatda, tomlari ham o'zgacha dizaynda bo'lgan. Uzunligi 2 metr, eniga 1.60 santimetr, balandligi esa 2.30 ni o'z ichiga oladi. Qo'noqlari chiqadi mana. Xohlagan paytda qo'yib qo'yish mumkin qo'nog'ini. 25 ta katta katta uyalari mavjud ichida va tepa qismida parlash xonalari bor. Eshiklari mana juda ham chiroyli, mana. Ranglari esa мокрый bo'lgan, mana qo'noqlari yetarli darajada qafasimizni. Mana bu yerda parlash xonalari bor. Uyalari katta katta, bir pardan o'tirganda ham 50 ta, 55 ta kaptarni o'z bag'riga sig'diradi qafasimiz. Kimga shunday xizmatlarimiz kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Kuzatib boringlar deb qolamiz. Rahmat hammaga, salomat bo'ling.